Yana keldingmi, opa? Bolalarimga qarab tur, kechroq olib ketaman. Bo'pti. Opam bolalarini menga tashlab ketsa, nimalar bo'ladi? Birinchi bo'lib ikkita qulimga qirolichalarini qo'lini o'pishga izn beraman. O'zi uyda ish yo'q edi, lekin ikkita tekin hasharchi bo'lsa, ish ham topiladi. Hadeb ishlab ishdan bezor bo'lmasligi uchun orada massaj ham qildiraman. Oyim bizani ish qilish uchun emas, o'ynash uchun tashlab ketganlar. A, bo'ldi, unda o'ynaymiz. Давай. Dan, dan, Ziki. Man yetdim yana. Boshqa o'yin o'ynasak bo'lmaydimi? Давай. Ha, Yaxshi o'tiribsizlarmi ish qilib? ha, bundan zo'r o'tirmaganmiz hech qachon. Xola, menga ham жвачка bering. 70 marta. 1 2. Mana, onalaring mani yoshlikda urgan rasmi. Endi ayamingiz olib bizani urasizmi? Bolalarim, sizlarni o'zim katta qilganman-ku. Urushga qo'lim bormaydi. Lekin qo'shnini qo'li boradi. Mana ikkalasi sani chumo dedi. Borib ur. Yaxki. Uf, ishchi kuchi bittaga kamaydi. Yur mayli, kirlansang yuvasan. Mana shular yuvasan. Mamani dog'ini qanaqa qilib ketkazaman? Bavida xotiroma allergiya bermaydi, hidi ham ko'ngilni aytmaydi. Germaniya mahsuloti. Uni qanaqa qilib ishlataman? Shuncha odam ishlatyapsan, hali ham bilmaysan. Qara. Tog'orani olasan, bavidan solasan, keyin qaynoq suvdan solib kiyimlarni ichiga tashlab 10 daqiqa kutasan. Keyin kiyimni qanaqa ishqalab-ishqalab yuvsang, shunaqa yuvorasan, bo'ldi. Yo, bularni bu ahvolda topshirsam, oyisi aniq bilib qoladi. Bularni charchatib, uxlatib topshirish kerak. Charchashlaring kerak. Давай, sakralaring. Sakra, sakra. Zo'r qarabsan-u, bular umuman uxlamas edi. Men shunaqa zo'rman-da, uxladi, uxladi-yu. Uyg'onsa bo'ldi ishqim.